Hayat bizden. Faqat siz yaratuvchisiz. Sizning hayotingizda faqat siz yaratuvchisiz va boshqa hech kim yaratuvchi bo'la olmaydi. Faqat siz bir o'zingiz yaratuvchisiz sizning hayotingizni. Boshqa hech kim sizning hayotingizda yaratuvchi emas. Siz bu hayotga yaratish uchun kelgansiz. Yozib oling buni ham. Siz bu hayotga yaratish uchun kelgansiz. Chidab, sabr qilib yashashga emas. Qul bo'lib yashashga emas. O'zingizni xohishlaringiz, istaklaringiz, orzularingizni amalga oshirish uchun kelgansiz. O'zingiz ham o'ylab ko'ring. Har bir inson yoshi shu 24 lardan oshgandan keyin shu savolni berishni boshlaydi o'ziga. Sizlar ham bergandirsiz shu savolni. O'zi nega kelganman? O'zi qaytdan kelganman? Nima uchun kelganman? Nahotki men prosta shu turmushga chiqib, farzandli bo'lib, keyin nevarani kutib, butun umr mehnat qilib, ish qilib, shu uchun kelganman. Kir yuvib, tozalab bo'ldi, boshqa menda orzu yo'qmi? Mani boshqa maqsadlarim yo'qmi degan savol har bir inson berib ko'radi o'ziga. Eslab qoling, biz hayotga prosta tak shu kelib, keyin nevaralarni boqib berib, katta qilib berib, to'ylarini qilib, o'shan uchun kelmaganmiz biz. To'y hashamda mazza qilib olish uchun kelmaganmiz. Nega biz to'y hashamni yaxshi ko'ramiz? Chunki biz faqat shu to'y hasham paytida yashab olamiz. Faqat shu paytda mazza qilib olamiz. Boshqa mazza qiladigan payt yo'q-da. Tushunasizmi? Shuning uchun siz tushuningki, biz biror narsani chidashga, biror narsani sabr qilishga yoki qullik qilishga kelmaganmiz. Biz o'z xohishlarimizni amalga oshirish uchun kelganmiz. O'z xohishlarimiz asosida yashashga kelganmiz. Inson mana hamma shu savolni beradi. Mani predназначением nima? Hozir bu nima deydi? Asr savoli desa bo'ladi. Buni asr savolida mani predназначением nima? Ya'ni menga berilgan oliy vazifa nima? Eng asosiy oliy vazifa baxtli bo'lish. Yozib oling. Insonga ruhi tomonidan, Xudo tomonidan berilgan, borliq tomonidan berilgan eng asosiy oliy vazifa bu baxtli bo'lish. Va shu baxtli bo'lish uchun nima qilish kerak bo'lsa shuni qilish kerak. Shu baxt uchun, baxtga erishish uchun qaysi yo'ldan o'tish kerak bo'lsa shu yo'ldan o'tish kerak. Shu baxtga erishish uchun o'zidan nimalardan voz kechish kerak bo'lsa shundan voz kechish kerak. Chunki inson o'zi shu uchun kelgan. Insonning boshqa vazifasi yo'q. Birinchisi bu baxtli bo'lish, baxtga kelish. Ikkinchi predназначениесi, ya'ni oliy vazifa. Bu inson sifatida o'sish, inson bo'lib qolish, insonligini almashtirvarmaslik. Biz в основном asosan har doim mana shu inson sifatida o'sishni to'xtatib qo'yamiz, buni boshqa narsalarga almashtirib yuboramiz-da va qo'ldan chiqarib qo'yamiz. Ya'ni biz aynan inson sifatidan, shaxs sifatidan o'zimizni yo'qotmaslik, hayvonga aylanmaslik yoki ongi past tabaqaga tushib qolmaslik, aksincha ongimizni o'stirish. Mana bu bizning ikkinchi asosiy predназначениемiz. Uchinchi predназначение bu qalbimizni o'stirish, qalbimizni rivojlantirish, qalbimizni ochish dunyoga. Mana shu boshqa predназначение yo'q. Kasb bo'yicha bo'lgan predназначение. Mana shu uchta narsani men aytayotganimni o'zida topib olasiz. O'zi kelaveradi, o'zi sezaverasiz, o'zi tushunaverasiz, ichunasiz. Nima qilishingiz kerak, nimani xohlayapsiz, qayerga xohlayapsiz, nega xohlayapsiz, o'zi yog'ini o'zi tushunishni boshlaysiz.